Xo'p, shanba kuni men 16:00 gacha band bo'laman, ishlayman, lekin agar 17:00 da seni vaqting bo'lsa, ko'rishishimiz mumkin. Joyning ham ahamiyati bor. Ahamiyat u darajada yo'q, lekin siz yozib qo'ysangiz, bu yerda sizning gapingiz to'laqonli butun gap hisoblanadi, shuning uchun farq qiladi. Wir können ein bisschen reden und später ins Café gehen. Sizlar nima qilishinglar, qachon ko'rishishinglar, hammasi ifodalanyapti. Bu asosiy qism hisoblanadi emailda. Keyingi oxirgi bo'limga o'tadigan bo'lsak, when das nächste klappt. Das nächste klappt bu ibora hisoblanadi, ya'ni bu agarda bu o'xshamasa, u senga mos kelmasa degan ma'noda kelyapti. Können wir auch am Samstag oder Sonntag etwas machen? Was passt dir besser? Demak, agar senga mos kelmasa, ikkinchi variantni berib ketyapsiz sразу. Samstagga o'rniga Sonntagni beryapsiz. Demak, Wochen endi Germaniyada 2 kun bo'ladi, shanba va yakshanba. Agar shanba vaqting bo'lmasa, yakshanba kuni ham ko'rishaveramiz. Qaysi biri senga yaxshiroq, qaysi biri mosroq? Ich freue mich auf deine Antwort. Boshida minnatdorchilik bildirgan edingiz, uni xati uchun. Endi javobi uchun ham oldindan minnatdorchilik bildiryapsiz. Agar javob bersang, men seni xursand bo'lgan bo'lardim degan ma'noda.